teatr binosi ham tushib qolsin suratga. Ey, xotirjam bo'l, akasi, hammasi joyida bo'ladi. Endi gitaramni oling, bo'ladimi? Bo'lmasam-chi, bo'lmaydigan ish bormi dunyoda? Assalomu alaykum. Debyut ko'rsatuvining navbatdagi soni efirda. Assalomu alaykum, Rashidaka, xush kelibsiz. Rahmat. Debyut ko'rsatuvi bu aktyorlarni, kinorejissyorlarni ana shu san'atga, san'at sohasiga eng birinchi qadami, eng birinchi roli haqidagi ko'rsatuv. Siz bugungi kunda taniqli kinorejissyorsiz. Lekin sizni mana shu kino olamiga kirib kelishingiz aktyorlik yo'li bilan bo'lgan. O'sha eng birinchi rolingiz Chinor ostidagi duel filmidagi Nortoy obrazi, ana shu obraz haqida bugun suhbatlashsak. 1978-yilda olingan bo'lsa, o'shandan keyin mana bir juda ham ko'p intervyularga chaqirishardi, televideniyaga va hokazo. Lekin doim faqatgina shu Chinor ostidagi duel to'g'risida savollar bo'lardi. Aslida men boshqa rollar ham o'ynaganman. O'sha yoshligimda keyinchalik men rejissyor bo'lganman. Rejissyorlik qayta zakadrovi ishlik hech kimni qiziqtirmas ekan, shuning endi bitta narsaga men tushunib qoldim. Shu Chinor ostidagi duel Nortoyni o'ynamagan bo'lsam, bunchalik taniqli bo'lmas edim. Chunki u rol haqiqatan ham juda ham nima deydi, meni xalqqa tanishtiradigan bo'ldi. Men ham bir aktyorlar tanishlarim bor, ko'p aktyorlar tanishlarim. Ular aytishadiki, mana shuncha biz teatrda ishlaymiz, boshqa joyda ishlaymiz, kinolarda tushamiz. Lekin bizani bunchalik tanishmaydi. Sizni deb shu rolni deb juda ham tanib borishdi. Lekin aslida filmni olgandan keyin deyarli 3 yildan keyin men rejissuraga o'qiganman, umuman aktyorlik kasbga qiziqishim qolmagan. Aytganimdek, 1977-yilda yozida syomka jarayoni bo'lgan, film 78-yilda bitgan. O'sha paytda men Toshmiyda 3-chi kursida o'qirdim. Mana shu o'zbek filmda hozir nihoyatda chiroyli bo'lib, go'zal bo'lgan. Lekin mana shu kinostudiyani o'sha eski holatidagini esimda bor. U paytlarda juda ham gavjum edi. O'sha yerda nima deydi, 3000 ta odam ishlardi. Kartinalarni son sanog'i, endi bir 10 tacha, 12 tacha kartina bab-baravar syomkaga boshlanish tayyorlanardi. O'shaning uchun gavjum mani Isamatak Ergashov probaga chaqirgan. O'zi ular aktyor topolmay gazetaga e'lon berishgan. O'sha gazetada e'lon berib, men ham borganman. O'shda turib, pasportimni ko'rsatib, olib kirishgan. Hatto o'qiysan, teatralni demasmi? Yo'q, teatralni demas. Rasmga olishgan. Jim bo'lib qolishgan. Keyin ikkinchi marta chaqirishdi. Kinoproba. O, kinoproba degani endi u qanaqadir aktyor bilan nima deydi, sahna o'ynash. O'sha paytda Hamza aka bilan o'ynaganman. O'zi aniq edi, Hamza aka shu rolni o'ynashlar. O'shaning uchun ular yordam berardilar. Yana kimlar bo'lgan o'sha paytda? Mana haligacha eslayman, Behzod Hamrayev proba qilgan. Hamza akaning o'g'illari Shuhrat Umarov proba qilgan. Yana ikkita uchta aktyor. Men o'zimcha endi o'yladim, endi bular hammasi sajara bo'lib aktyor bo'lgan. Behzod Hamrayev, Razo Hamrayev navarasi, Shuhrat Umarov, Hamza akaning o'g'li. Endi bu yerda bilmadim endi qanaqa qilib Zuhriddin Rejimetov proba qilgan. O'tishingizga ishonmagansiz? Ishonmaganman. O'xsham boshlangan boshqa birdaniga telefon qilishdi, bo'ldi, tasdiqladik deb. Tasdiqladik deganda men o'zimga hali ishonmasdim. Har ehtimolga qarshi narsalarimni yig'dim, syomkaga olib borishdi. O'sha yerda ham bir 2 kun, 3 kun syomka bo'lgandan keyin men o'zim cho'yladim. Bu tushunmi, rostmi? Bular adashgan. Bular menimcha meni hozir haydab yuborishadi, haqiqiy aktyorni chaqirishadi deb. Qarasam, bir hafta o'tdi, 10 kun o'tdi, filmi yarim o'tdi. Ana o'shandagina sekin ishondim, bular endi meni qoldirishar ekan deb. Mana shunaqa bo'lgan. Bu film kinorejissyor Melis Abzalovning ham debyut ishlari bo'lganmi? Kinorejissyor Melis Abzalovning debyutlari bo'lgan. Ssenarist Rixsvoy Muhammadjonovning debyutlari bo'lgan. Meni ham debyutim bo'lgan. To'ppa-to'g'ri. U kishi ham endi yoshlarga qaramasdan birinchi ilk filmlarini shu Chinor ostidagi duel filmidan boshlaganlar. Rixsvoy aka ham ular ikkalovi ham rahmatli bo'lib ketishdi. Juda ham hozirgacha esimda qizg'in qanaqadir bahslar va hokazo boshqalar. U katta tajribali rejissyorlar ko'pligiga yordam berishgan. Elyora Kesh Muhammedov kelib ketardi, Adilshoh Agishev syomkaga maslahatlar berishardi.
Melisa kega kelgan, Melisa kani badiy rahbari Georgi Daneli ulu yoqqa borib material ko'rsatardilar. U yerdan qanaqadir zavqlanib kelardilar. Lekin asli o'sha Melisa kani birinchi filmlari shu bo'lgan. Parpi gap otib yurdi. Parpi? Parpi ilib ketmasin qizingni. Ma. Bizga turganda parpi deganlarga yo'l bo'lsin. Eh, yangi metodimizni to'g'ri, hali hammani qoyil qoldiradi. Bolalikdan sizda aktyorlikka qiziqish katta bo'lgan ekan, teatr studiyalariga qatnashgansiz. Umuman bu filmga siz tasodifan kelib qolmagan ekansiz. Yo'q, tasodifan emas, chunki o'sha Toshkentga kirganimda meni ota-onam vrach bo'lishgan, Adam Rahmonli professor bo'lganlar, onam hayotli, ular dotsent bo'lganlar. Juda ham orzu-havas qilishardi shu men doktor vrach bo'lish uchun. O'shaning uchun men juda ham oson kirdim Toshkentga. Hozircha o'ylayman de, shu men bu birov boshqani bir qanaqadir vrach bo'ladigan odamni o'rnini egallabman de o'shanda. Chunki men 5 yil o'qidim, lekin ishlamadim. Mana o'shanda qarasam qiziqishlarim umuman boshqa joyda. O'tdi ansambl bo'lardi Toshkentda, o'sha ansamblga kirib o'sha yerda ansambl ishtirokchisi bo'lganman, rok gruppa, vokal instrumental ansambl, teatr ochilgandi, studentski teatr, o'tga borganman. Xullas kalam butun vaqtimni o'sha yerga o'tkazganman de. Keyinchalik syomkaga tushganimda undan keyin umuman yana bitta film ulanib ketgan. Haligi telefilmda Найти любимый degan. Undan keyin yana bitta film ulanib ketgan. Shu bilan 3-chi, 4-chi, 5-chi kursdami 5 ta filmda da syomka jarayoniga tushganman. Tojik filmga chaqirishgan. Keyin rosa uni haligi o'tda qiyin strogi bo'lardi Toshkentda atrabotkalarini kechalari dejurstvolar qilib bir amallab bitirganman. Lekin ana o'shani o'zida men tushunganman. Endi men nima qilaman o'zimni qiynab? Vrach bugun kelmayapti. Hamma butun meni niyatlarim shu kinoda, teatrda emas, kinoda. Lekin aktyor ham bo'lgim kelmayapti, chunki 5 ta rolni o'ynab aktyorlikning qizig'i qolmadi menga. Rejissyor bo'lishim kerak deb rosa tayinlanganman. Bir yil tayinlanganman-da, keyin o'sha yerda Moskvadagi VGIK predvarительный konkursga meni o'zimni ishlarimni yuborib, o'sha yerdan ijobiy javob ketganda kelgandan keyin ota-onamni aldab, men o'tga aspiranturaga kiraman deb borib VGIKga kirganman. Tem juda ham qiyin edi. 800 ta odam bitta o'ringa. Bilasizmi, men juda ham baxtli inson deb o'ylayman o'zimni, chunki Hamza aka bilan men syomka tushganman. Obid aka Yunusov, Aida Yunusova, Sadixon aka Tabibullayev, xo'sh, Soyib Xo'jayev, G'ani Ag'zam bilan tushganman. O'shanda Melis aka menga aytganlar, shu deb sahna bo'lardi. Haligi askiyaga o'xshagan otamni o'ylantiraman deyapti. Nima dedi o'sha yerda, o'sha chinor tagida hali choyxonada syomka qilishganda o'shanda Melisaga aytgandilar menga rahmat. Sen bu kunni eslagin. Chunki buni hammasi tabarru. Eslab yurasan. Xuddi shunaqa bo'ldi. Yillar o'tib sal qolmay ular hammasi rahmatli bo'lib ketishdi. Hali-haligacha eslayman bu shu syomkaning jarayonini. Bitta narsaga men qoyil qolganman. Shular bir-biridan zavqlanib shunaqangi improvizatsionniy sahnani olishgan Melisaga indamasdan turdilar. Faqat operatorga yetardi. Davay snimay. Chunki bu qanaqadir bu xazinada ularni syomka qilish. O'shanda men tushunganman shu. Yaxshi aktyor bu rolni yodlab hali hammasini to'g'ri qilish emas. Qanaqadir aktyor ichida o'zini qanaqadir chehrasi bir o'ziga tomoshabinni tortadigan qanaqadir siri bo'lmasa aktyor bo'lmas ekan. Chunki ular misol uchun mana shu qariyalar, Soyib aka Xo'jayev yoki G'ani Ag'zamov yoki Sadixon aka Tabibullayev hozir mana o'ylasak shunchaki cholli, lekin har bitta so'ziga, har bitta anaqasiga men haligacha ko'raman. Faqat shu sahna uchun ko'raman men chinor. O'zimni ko'rmayman. Shuni ko'raman de, ana aktyorlar bo'lgan ekan qanaqa deb. Haligacha achinaman, bular vaqtli o'tishdi hammalarga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kechirasizlar bezovta qilganimga. Zarar yo'q. Qani o'tir o'g'lim, o'tir. Mana choy ich. Rahmat. Xo'sh, mana endi gapirgin bo'lam. Nima deysan? Dadamni o'zingizlar yaxshi bilasizlar. Ha, dadang Hoji Muratni juda yaxshi bilamiz. Yaxshi odam, ha? To'g'ri-ku. Lekin ular qiyin bo'ldi-da. Nega unday deyapsan, bolam?
Dedem yolg'izlikdan qiynalib ketyapti. Ya, to'g'ri, to'g'ri. Yoshi o'tgan odam xotinsiz yashash qiyin albatta. Mana shuning uchun uylantirsak dedim. Nima deyapti? Otamni uylantiraman deydi. Nima deyapti? Otamni uylantiraman deydi. Buncha baqasan, ha, bo'ldi-da, tushundim-da. Hey, nima qilayapti? Nortoyni debyutim demaganingizda men ishonmagan bo'lardim, chunki xuddiki ana shu filmda shu darajada samimiy, shu darajada bu rol o'ynalgan emas. Bu rolda siz yashagansiz. Mana shuni yana bir marta o'tgan kuni tomosha qilib, bunga yana bir marta amin bo'ldim. Bu rolda siz yashagansiz. O'sha Nortoyni yurish, turish, gitara chalib qo'shiq aytish, qo'y qo'zilarni oldida yurish, otasiga yordam berish yoki o'g'loy bilan o'sha uchrashuv sahnalari umuman hamma joyda bir tabiiylik, hayotiylik va samimiylik bordi. Qanaqa qilib ana shunday yechimga, ana shunday bir natijaga erishgansiz? Endi nima deydi? Aktyorlarda o'zini qanaqadir samorejissura degan narsasi bor, chunki aktyor o'zini o'zi rejissura qilmasa, ayniqsa teatrda rol o'xshamaydi. O'shaning uchun har bitta aktyor birinchidan ichida o'ziga o'zi rejissyor. Lekin bu filmda albatta Melisa Kanning hissasi juda ham katta. 4ta, 5ta, 6ta, 7ta dubl qilardik. Toki shu o'xshamaguncha. Вот всё получилось deb xursand bo'lganlardan keyin syomkani to'xtatardik. Endi bu qiyin jarayon. Film juda ko'p namoyish etiladi, lekin har safar juda qayta-qayta ko'rib tomoshabinlarning joniga tegmaydi. Tomoshabinlar har safar uni yaxshi ko'rib, sog'inib tomosha qilishadi deb o'ylayman. Chinor ostidagi duel filmini. Ana shu filmda mana o'g'loy obrazini yaratgan aktrisa bor, umuman boshqa aktyorlar. Ana ular bilan birga suratga tushish haqida ham biron bir sahnalarni eslashga harakat qilib ko'ring. O'g'loy, o'g'loyni bilasizmi? Shu o'g'loy rol o'ynagan aktrisa ular hayotli. Bir 5-6 yil oldin menga bir telefon qilib, "Meni tanidingizmi endi? Men tinch, omonman, oilaviy ayolman" deb aytganlar. Lekin boshqa hech qayerda syomkaga tushmagan. Jalol Yusupov anaqani kichkina bolani o'ynagan. U bilan biz haligacha biz do'st biz. Qaytanga Jalol Yusupov mendan mahoratliroq aktyor bo'lgan, chunki u sirkovoy haligi sirk avlodidan-da. Qanaqadir kulbitlar qilgan, boshqa qilgan go'xida menga ham o'sha xuddi shu kinoda menga aql o'rgatgandek, syomkadan keyin ham menga aql o'rgatgan. Вот ты неправильно, ты на мопед не так садишься qilib, a men ko'p katta bo'lib, undan bir 10 yosh kattami, 12 yosh kattami, bitta xonada yashardi. Ishlab o'tirardim nima qilishni. Endi eng eski tushadigan narsa, eng menga yordam bergan odam bu Abror aka Tursunov, Parpini o'ynagan. Ham ular Parpini o'ynaganlar, ham o'ta assistent rejissyor bo'lganlar. Rashid Bayaqga men buni o'rgangan, men bu mopedni o'rgangan qilib, meni hammasini o'shalar o'sha kishi o'rgatardilar. Shunaqa orta degan sahna bor. O'sha sahna nechta dublda olingan? Juda qiyin bo'lgan bo'lsa kerak-a sizga. Parpa bilan olishuv. Parpa bilan olishuv. Bilasizmi, pichan uncha og'ir bo'lmagan. Pichanni munozavatini ushlash og'ir bo'lgan. U og'irligidan emasda bitta dublga lop etib tushib ketadi. Yana shular anaqa bo'lgan. Aslida u kulgili sahna bo'lgan. Men o'zimga yoqadi, lekin unaqa odamlar o'ylaydi, pichan bir yo'q, unaqa og'ir emas u narsa. 10 kilomi, 15 kilomi shunaqa. Uchtasini ham chidasa bo'ladi, to'rttasini ham chidasa bo'ladi. Lekin u tushib ketish holatlari ko'p. Shu film premyera bo'lgandan keyin juda ko'pchilik ana shu favorida xuddi shunday rasmga tushish urfga aylangan. Ana shu sahna haqida ham so'zlab bering. Bilasizmi, bu sahna o'zi yozilgan ssenariydadi. O'shanda boshida ham shu sahna bo'ladi, i oxirida ham sahna bo'ladi. Syomka, butun syomkalar tamom bo'lgandan keyin hamma mana bu sijjaylarda olib, boshqa joylarda olib qaytganimizdan keyin bu syomka qoldi. Sentyabr oyida salqingina bo'ladi. Ana o'shanda birinchi sahnasini olganmiz, o'sha yerda masofkalar yig'ilganmiz, suv ham salqin. O'shanda qarasam odam juda ham ko'p. Ozgina hayajonlanaman, lekin syomka unaqa qiyin bo'lmagan, unaqa favvora juda chuqur bo'lmagan. Keyin haligi boshini oldikmi? Endi oxirini olish kerak. O'g'loyimdan
kelib mana o'g'lar, endi sen hozir botga tushmasan bo'lmaydi. U o'g'lar hayotda ham shunaqa uyatchang qandaydir. Voy qana qilib tushamoqchi Atlas ko'yni. O'shanda billa tushganmiz-a deb. Suvlar mana bu yergacha kelgan. Bular mana bir amallab chiqqanmiz. Ana o'shanda Melisakani всё снято ещё дубль qilib chaqirishgan, yana quruq kiyimli kiygizgan. O'shanda aytgan сейчас будет импровизация deganlar. Qanaqa improvizatsiya? Ano Mosfilm emblemasini ko'rganmisan? Rabochiy kolxozni ko'rganman. U haykal bor-ku, Muxinan rabochiy kolxoz. Xuddi shunaqa qilib berasan, lekin o'g'ilarga aytmaysan. Men aytdim. Qanaqasiga? Yo, men tushuntirishim kerak. Yo, yo, aytmaysan. Shunda qilasan. Bo'pti dedim-da, shundan ikkinchi dublida qo'lini olganman deb, men shunda qilganman. O'sha rabochiy kolxoznitsa bo'lib qolganda, o'g'ilar ham g'alati bo'lib qolgan. Qarasam kinoga tushibdi. Melisaka o'zi juda ham qanaqadir zavq bilan endi debyut bo'lgandan keyin ko'p narsalarni o'ylagan. Qiyin sahnalar mana misol uchun itlar bilan sahna. O'sha qiyin bo'lgan. Chunki u itlarni hammasini yig'ib bo'lguncha, boshqa qilguncha ular endi dressirovani, baribir ham uncha eshitmagan. Itlar bilan sahna og'ir bo'lgan. Vertolyotda bo'rini bolasini olish sahnalari og'ir bo'lgan. Keyin mana yong'ir yoqqanda, mana bu o'shalar sahnalar og'ir, ancha og'ir bo'lgan. Bu ana! Karaylar kaçıp geçiyordu. Sen misin koylarımızı kaçıp taşlayıpken? Bir tane yem koymayı kırıp taşlayma. Ne gemenden kaçasın? Jedni vay. Qo'rqma, men senga tegmayman. Filmda Nortoyga kim ovoz bergan? Meni rolimga rus tilida Zor Leonov Gladyshev degan aktyor ovoz bergan. Rus tilining varianti ham bor bu film. Juda ham yaxshi chiqqan. Lekin bizaga o'zimizning asl o'zbekona variantida rahmatli meni rahmatli do'stim Hojakbar aka Nurmatov berganlar ovoz berganlar. Keyin vaqt o'tib u kishining ovozlari Yohan takoy bas bo'lgan, lekin o'sha paytlarda ular ham yosh edilar. Juda ham nozik, mandan yaxshi qilganlar. Men rostini aytsam, o'zim azbuchka qilsam bunchalik yaxshi chiqmasdi. Bu birinchisi, ikkinchisi. Ashulani o'zim aytmaganman. Ashulani Kozim aka Qayumov aytganlar. Shuni endi hozir aytaman ham, aytganman ham. O'shaning uchun bu meni obrazim faqatgina meni qiyofam, lekin ovoz Hojakbar akaniki, Ashulani Kozim akaniki. Musiqasi Yevgeniy Shireyevga endi Sheri Hamid Olimjon. Sheri Hamid Olimjonning. Hamma katta iste'dod egalarini ijod mahsuli ekanda bu. Engillagan yoshlik yodimda. Sen ochilding ko'ngil bog'imda. Shunda ko'zim ko'rdi bahorni. Ana shu sahnada ham bir katta aktyorni eslab o'tmasak bo'lmaydi. Favvora sahnasida militsioner rolida Vohid Qodirov ijro etgan ekanlar. Qanaqa kalorit aktyor edilar. Bilasizmi, ko'pchilik ismlarini bilmasdi, lekin o'y ishlardilar, tuzdi. Shuni voy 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 bo'ldi tanidi, hamma naq qilardi, xursand bo'lardi, chunki ular juda ham mahoratli, juda ham bir qanmadir didli aktyor edilar. O'shanda ham ha, qilasan deb doim faqat hazil-hazillamdan vaqt aka. O'shaning uchun u kishining rollari faqatgina nima deydi, ijobiydi. Men baxtli insonman nimagaki. Shu odamlarni men televizorda emas, gaplashib, qanaqadir muloqotda bo'lib, o'zimni ko'zim bilan ko'rganman shu odamlarni. Premyera haqida gaplashsak, film namoyish etilgan qayerda, qaysi kinoteatrda va undan keyingi fikr mulohazalar. Bilasizmi, unaqa premyera hozirga o'xshab o'tmagan, chunki u paytlarda Dom kino degan joy o'zbek film olda kichkinagina bir zal bo'lardi. Ana o'sha yerda bir 100 tacha odamga sig'adigan, 100 tacha odam sig'adigan zal edi. O'shanda namoyish etilganida, o'shanda men mashhur bo'ldim desam, qarasam hech kim meni tanimaydi, hech kim bilmaydi ham, rolni ham ko'rmagan, boshqasini ham ko'rmagan. Lekin professionallar u filmdan ko'ra boshqaniga chaqirishardi. Boshqa filmga chaqirishgan. Aytvaman, o'sha 77 yildan to 80 yilgacha bir 5 ta 6 ta bosh rollarni o'ynaganman. O'zbek film, o'zbek telefilm, toki tojik filmlarigacha ham chaqirishgan-da meni. Ular endi ko'rgandi. Tomoshabinlar ko'rmagan hali. Chunki faqatgina
Rossiya'da rus tilida chetlarda ko'rsatgan, O'zbekistonda umuman kichkina joyda ko'rsatishgan. Qachon namoyish etildi? Endi qarang, VGIKga kirdim, o'tta o'qishni boshladim, 1 yil men kanikulga kelsam, hamma meni taniydigan bo'lib qoldi. Voy, Nortoy deb televizorda ko'rsatibdi. Televizorda ko'rsatgandan keyin men mashhur bo'lib ketdim. 1-2 marta bitta gaychi meni to'xtatib, "Aka, sal bo'lsa men ham shu artist bo'lib ketardim, yaxshi ham." Men aytdim, "Nimaga? Voy, sizni kinoyingizdan keyin men gitara olganman, gitara chalish toshlarini qo'yganman." 3-4 odam menga aytgan, chunki shuni ta'siri shunaqa bo'lganki, ko'pchiliklar gitaralar olib, sochlar qo'yib, san'atga ana qilib, "Men yaqinda men o'sha badiiy rahbar bo'lganman, yoshlar studiyasiga bittasi kelib, isming nimasi? Nortoy." Bu Nortoy qatta. O'sha ota-onasi Nortoyni ko'rib, o'g'lini ham Nortoy qilgan. Mana borib-borib payladi, shu Nortoy bola operator, rejissyor bo'lib ishlayapti. Nortoy shunaqa.